Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka ukalarimiz, mana ko'pchilik so'rayotgan samosval variantdagi kvadrotsiklimiz kirib keldi. 1,40 ga 2 metrlik kuzov, samosval variant, motor qismlari 250 kubli motor bilan jihozlangan. Так, faralariga keladigan bo'lsak, faralari LED fara, o'zini льготка lari bor, ballonlari juda ham baquvvat ishlangan, o'sha tog'li zonalarga moslashgan. Motor qismlari 250 kubli motor bilan jihozlangan, tormozlari jetis holatda, пониженный повышения lari bor. 2 tonna yukka moslashgan kvadrotsiklimiz. Narxini 50 million so'm qo'yamiz. Samosval variantdagi kvadrotsiklimiz. Narxi 50 million so'm. Juda ham baquvvat ishlangan. Kimga shunaqa kvadrotsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzil Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz mavjud. 12 ta viloyatga ham доставка xizmatlari bor. Kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimizga kreditga ham yetkazdirib beramiz viloyatlarga. 1,40 ga 2 metr kuzov, samosval variant. Narxi 50 million so'm. Mana shu kvadrotsiklimizda. Так. Mana bu gidro бачок lari, insholari 2 tonnaga moslashtirilgan. Juda ham baquvvat ishlangan kvadrotsiklimiz. Keyin oldi qismlari mana ko'rsatib o'taman. Tablolari zamonaviy ishlangan, juda ham chiroyli. И mana kvadrotsiklimizni tushirib ham ko'rsataman. Yurmagan holatda ham o'zini ko'tarish holati. Nomerlarimiz ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa kvadrotsiklimiz qiziq bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. E'tibor uchun kattakon rahmat. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali tushuntirib o'tamiz. E'tibor uchun kattakon rahmat hammaga.